Simjun, tojik порода, Hisor qo'chqorlar so'ralgan aka ukalar juda ko'p edi. Haqiqatda bittadan like bosib, Chorvolim kanaliga obuna bo'ling. Soni 25 ta. Yoshlari 12-13 oy atrofida. Bo'ylari 80 dan 85 gacha. Toza Hisori. Oldi 80 kilo keladi. Go'shti o'zi oldi 50 kilo oshiq go'sht bo'ladi. Go'shtini o'zi. Hisob tutib oling. Like bosib videoni tarqating. Narxlari, xudo xohlasa, 25 tasini bir joyga olaman degan akalarimizga, Alisher aka, nechi puldan qilib beramiz buni? 5 million 800 ming so'mdan bir joyga bo'lsa ketaveradi. 5 million 800. 5 million 800 dan. Akalar, mana aytilgan narxga e'tibor berib qolmang. Bu magazin emas, bozor. Manzil Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'idamiz. Haftani aytmadim. 2026 yil telefon qilaversa, yil 12 oy qo'y bo'ladi. Yo'lda yoqasida, akalar, mana Andijondan kelganingizda, bu yog'i Mingbuloqdan kelganingizda, mana qo'ralab tushyapti, xudo xohlasa. Kelavering. Bitta olsangiz ham ishingiz bitadi inshaalloh. Bunda taraqlari ham bor, akalar, bundan boshqa partiyalar ham bor. Telefon qilsangiz, hamma bir ma'lumotlarni berishadi, xudo xohlasa.